Uzoq vaqtdan beri kam yurgan Malibu izlab, lekin ololmasdan yurganmidingiz? Narxi qimmatli qilyotdimi? Mana sizga arzon variant kam yurgan Malibu 3-pozitsiya avtomat korobka taklif qilaman. Assalomu alaykum hammaga. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, barcha ma'lumotni aytib o'taman. Kimda kim shoshib turgan bo'lsa, har doimgidek oppisaniya kommentariyaga bu Malibu haqida batafsil ma'lumot yozilgan. Men esa 3 minut davomida mashinani hamma joyini ko'rsatishga harakat qilaman. 2013-yilda oxirida ishlab chiqarilgan. Bozorlarda buni 2014 deb sotishadi. Sababi bunda 2014-yildagi diodli chiroqlar bilan jihozlangan va undan tashqari o'zini zavodskiy zadniy vid kamerasi bilan jihozlangan. Bu bozordan sotib olib qo'yilmagan akalar. 2013 oxirida shunaqa kelgan. 2013 boshi, 2012 ni boshida umuman ularda oddiy chiroq bilan jihozlangan bo'ladi va zadniy vid kamerasi o'zida bo'lmaydi. Zadniy vid kamerasi bunda aqlliroq, o'zini monitoridan qo'shilib birga ishlaydi va orqa parktroniklar bilan birga qo'shilib ishlaydi. Xo'p, mashinamizda metan gaz ballonlari qo'yilgan. Bagaj holatlarini ko'rishimiz mumkin. Metan bilan ma'lumot o'rnida birdan aytib o'taman, 100 ming so'm bilan to'ladi. Qaysi rayonda yashashingizga bog'liq. 100 minglik gaz bilan trassada 300 km yurasiz, shahar ichida 180-200 km plus minus yurasiz. Mashinangizda texnik muammo bo'lsa, kamroq yuradi. Bu mashinamizda texnik muammolari yo'q, xudo xolasa uyaltirmaydi, biz aytgandek yurib beradi. Oldi chiroqlarning rangi o'zgarib ketmagan. Tumankadagi nikellarni ham rangi ko'chib ketmagan. Juda ham chiroyli holatda turibdi. Xo'p, saloniga birdan sizlar bilan birgalikda sayohat qilamiz. Eshik obshevkalari. Tablosida mana 87 ming km masofani bosib o'tgan. Ruliga ahamiyat beramiz. Yaldirab xunuk bo'lib ketmagan. O'zini monitori. Bozorlarda gohida o'zim ko'rib qolaman, ikkinchi pozitsiyani avtomat qilib sotadiganlar bo'ladi. Unda 90lik klimat kontrol bo'lmaydi va koja bo'lmaydi. Shularga ahamiyat beramiz. Bozorlarda shunaqa ayrim insonlar aldab sotishadi. Knopkalari, podsvetkalari, o'sha aytganimdek, ayrim Malibularda shu podsvetkalar sinib qolgan bo'ladi yo ishlamaydi. O'rindiqda ko'ryapsizmi? Toza ozodaligini. Ikki tomonda o'rindiqlari isiydi. Xullas, mashinada hamma qulayliklar mavjud. Cruise control deysizmi? Pamять sidinna deysizmi? Orqa o'rindiqlari. Xo'p, motorni birgalikda ko'ramiz. Buni ochib qo'yamiz. Kraskasi haqida ma'lumot beraman. Mana shu eshik bilan krылоda petnosi bor ekan, ichiga o'tmagan. O'ng tomonda ham mavjud ekan. Telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz. Ahamiyat berdim. Kraskasi bo'lgani bilan yengil sepilgan, chunki kuchliroq nimadir bo'lgan bo'lsa, oynalari 2013 bo'lmaydi, yozuvi bo'lmaydi. 2013 degan yozuvi va undan tashqari mana hamma oynasiga ahamiyat berdim. Hammasi 2013 turibdi. Bemalol ustingizga olib kelib tekshirtirishingiz mumkin. Motor holatlari chiroyli, ha? Yopilishlari ham tiniq. Bir xillari qarsillab juda ham xunuk yopiladi. Shinani holatlariga ahamiyat beramiz. Xo'p, yaxshi ko'rindimi? Oldi. Bemalol bu shinada 1 yil foydalanib, mazza qilib haydasangiz bo'ladi. Luklarida motor, korobka, hadovoyda hech qanaqa xarajat yo'q ekan, olasiz, xudo xolasa mazza qilib haydaysiz. Kommentariyalarga ko'zim tushib qoladi. 10 mingga, 11 mingga Malibu bor deganlar, o'sha ikkinchi pozitsiyani 3 qilgan bo'ladi yoki-da kuchliroqda tipi bo'lgan bo'ladi. Motor korobkasida aybi bo'ladi. Behudaga arzon sotmaydi. Yaxshi mashina hech qachon arzon bo'lmaydi. Kerak bo'lsa, yaxshi Sparklar narxi ham hozirgi kunda 11 ming. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kimda kim shunaqa yaxshi Malibu izlab yurgan bo'lsa, bozordan arzon narxda berib yuborilyapti. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta obuna bo'lib qo'ying. Bizda qo'yadigan Malibular 4-5 kunda sotilib ketyapti. Telefon qilib lokatsiyasini so'rasangiz birdan tashlab berishadi. Chiroyli mashina ekan.